Assalomu alaykum, hurmatli Yurt Azim kanalining obunachilari. Bugun 19 noyabr 2025 yil. Sizlarni Xorazm mashina bozori narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Kanalga подписаться bosishni unutmanglar, layk bosinglar, shunda ko'proq odamlar tarqaladi. Bizlar ham shundan motivatsiya olamiz. Sizlarga ko'p-ko'p yaxshi-yaxshi mashinalarni tushirishga harakat etamiz. Asa, qani ketdik. Matiz oppoq, 2010 yil. Чехол bor. Lelonin полик tayyor. 233 ming kilometr yurgan ekan. Kraskasi zanglar ishlangan. Necha so'mdan tursiz mana? 27 million. Kelishasiz saqlang. 25 lira bitadi. Kelaversin, ustimda bo'ladi. Telefon nomer? 97lik 790 50 86. 97lik 790 50 86. 50 86. Telefon urib savdolashib olaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz Matiz, 2011 yil. Haydashi tayyor. Полик i bor ekan ko'ri. 98 ming kilometr yurgan. Kraskasi родной dedi. Tekshirtirib olasizlar. Bahasi necha dedingiz buni, og'a? 41 million ekan bahasi. Telefon nomer 97lik 511 11 33. 511 11 33. Ustuna kelishadi axang. 38 lara bitadi-ku, ang? Kelishamiz ustunda. Kelishiladi ekan. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz Matiz Best. Sari kraska sepilgan. Mana, tayyor. Чехол i bor. Linoleum полик lari bor. Kilometr 89 mingga yurgan. Hatto shu sari kraska sepilgan, o'zini свет i alyumin свет ekan. Gaz ballonlari ham bor. Ag'a, bahasi necha so'm dedingizmi? 27 qaytib. 27 million ekan, qaytiladi, kelishadigan yeri bor. To'g'ri aytasiz. Variantlar bormi? Ustunda kelishamiz, kelib ko'rsinlar. Telefon nomer? 14 million, 15 million so'm bilan chiqib ham turibdi banka. Banka yang krediti. Telefon nomerimiz 97 511 11 33. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz Lacetti 108, 2011 yil. Чехол i bor. Ko'rib, полик i bor ekan, linoleum yo'q ekan. Kilometr. Ag'a, kilometr necha yurgan? 190 kilometr yurgan ekan. 190 ming kilometr yurgan ekan. Azmettiyi alacak. Generalinde mi? O'tib berar. Batonun özü. Necha so'm deysiz buni, og'a? Bunu 70. 70 million. Kelishadigan yeri bor. 67 lara bitami? Yok. Son veremem. Telefon nomer? 91 91 279 279 11 77 ang. Gaz ballonlari ham qo'yilgan. Mamlakat tayyor. Olib haydab ketaverasizlar. Telefonlashib, savdolashib olaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz Spark, 2020 yil. Metan gazlari bor ekan. Mexanik korobka. Стеклоподъемник lari bor. Kilometri 78 mingga yurgan. Чехол i, linoleum полик i, hamma narsasi bor. Kraskalari. Kraskasi родной dedingizmi, ang? Родной. Kraska родной, ichida hech qanday narsa yo'q. Shundan necha so'm dedingiz buni? 90 million so'm. 90 million so'm. Kelishadigan yeri bormi? Ozgina kashsak bo'ladi. Ozgina. 88 lar. 88 bo'lsa, dim taqalgan 88. Dim taqilgan 88 edi. Telefon nomer 97 97lik 343 343 96 46. 96 46. Telefonlashib savdolashib olaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz Nexia 3. Metan gazlari bor. Nechanchi pozitsiya bu? Ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya. Lyuks konditsioner. Lyuks konditsioner. Чехол i yo'q. Чехол poliklari ham bor. Ana poliklari bor. Чехол bagajda. Linoleumi bor. 121 ming kilometr yurgan. Краска родной mi? Kraskasi 100% родной deydi. Necha so'm deysizmi og'a? Buni bahosi 95 million so'mdan kelishib beramiz. 95 million. 90lara bitami? Bitadi. Bitadi. Telefon nomer 97 97lik 343 343 96 46. 96 46. Telefonlashib savdolashib olaverasizlar. Navbatdagi mashinamiz Cobalt 2021 yil. Metan gazlari bor. Kraskalari toza ekan. Чехол i bor. Linoleum poliklari bor. Так, 39 ming kilometr yurgan. Yanda yana metani. Hammaga tayyor. Necha so'm deysiz buni og'a? 135 million so'm. 135 million. 33 lara bitami? Bitiramiz. 33 lara bitiradi ekanlar. Telefon nomer 97 97lik 343 343 96 46. 96 46. Telefonlashib savdolashib olaverasizlar.